Assalomu alaykum. Mana bugungi darsimizda Intel protsessorlarining markalanishini ko'rib chiqamiz. Bu nimaga kerak bo'ladi? Bu kompyuter sotib olishda qisqagina asosiy ma'lumotlar olish uchun markalanishni tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Mana oddiygina markani ko'rib o'tishimiz mumkin. Intel ishlab chiqaruvchi Core protsessorlar chizig'i i7 esa qatorda protsessor seriyasi 9700 esa protsessor modeli. Ko'pchilik pokoleniya so'zini ishlatadi. Bunda 9-chi avlod 700-chi protsessor versiyasi hisoblanadi. Oxiridagi harf esa kompyuterning o'ziga xos xususiyatlarini ko'rsatib beradi. Bu haqda videoda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Mana birma-bir ko'rib o'tsak. Bunda soni, protsessor modellar soni asosiy parametrlarni aniqlash uchun bizga yordam beradi. Protsessor markasini bilish uchun kompyuterni oddiygina shu sotib olish jarayonida uni to'liq markasini eshitishim yetadi. Masalan, Intel Core i3 5700 desa, shuni o'zidan biz anchagina ma'lumot olishimiz mumkin. Keling, buni misol orqali batafsil ko'rib chiqamiz. Boya aytib o'tganimda Intel bu Intel protsessorlarni ishlab chiqaruvchi yagona kompaniya hisoblanadi. Core so'zini ko'rishingiz mumkin. Protsessorlar qator chizig'i, uni o'ziga xos xarakteristikalar va qo'llanish sohalariga ega bo'ladi. Eng keng tarqalgan qator esa Core hisoblanadi. Hozirgi kunda agar siz kompyuter sotib olaman desangiz, Intel protsessorlarining asosan Core qatoridan olishingiz mumkin. i7 ko'pchilik eshitgan i7, i3, i5 so'zlari mavjud. Bu protsessor seriyasi hisoblanadi. Ular kattaygani sari mukammallashib boradi. Masalan, i3 i5 ga nisbatan kuchsizroq, i5 esa i7 ga nisbatan kuchsizroq hisoblanadi. i3, i5, i9 lar qachon nima maqsadda sotib olishni kompyuter sotib olish degan darsimizda ko'rib o'tishingiz mumkin. Ular narxlari bo'yicha ham alohida video darsimiz mavjud. Ana ko'pchilik qiynaydigan sohaga yetib keldik. Bunda mana bu 9700 soni nimani anglatadi? 9700 soni protsessor modelini anglatadi. 9 mana birinchi raqamimiz pokoleniya so'ziga izoh beradi, ya'ni 9-chi avlod kompyuteri ekan. 2019 yilda 9-chi avlod chiqarilgan, hozirda 10-chi pokoleniyalar ham mavjud ko'pchilik kompyuterlar uchun. Agar sizni kompyuteringiz modelida bunday son bo'lmasa, siz hech xavotir olmang. Sizni ham kompyuteringiz meni kompyuterimga o'xshab eskiroq model ekan. Chunki Intel 2-chi avloddan boshlab protsessorlarni avlodlarga ajratishni boshlagan. Bunda avlod yuqorilagan sari uning imkoniyatlari yana ham oshib boradi. Masalan, sizda agar Core i3 ni 6700-chi seriya bilan Core i3 8700-chi imkoniyati bo'lsa, siz albatta yuqoriroq pokoleniyani olishingiz mumkin. Olsangiz foydali ishlaydi. Mana bu yerda qaysi avlod qaysi yilda chiqarilgan bilishingiz mumkin. 700 raqam nimani anglatadi? 700 raqam protsessor modelini anglatadi. Ular qancha yuqori bo'lsa, kompyuter ham shunchalik mukammallashgan kuchli hisoblanadi. Mana ko'pchilik so'ragan joyiga keldik. Bu markalanish oxiridagi harf nimani anglatishi. Bizning misolimizda asosiy jihatlaridan biri bo'lmiş chastota takti oshishidan himoyalanmagan protsessorni aytilyapti. Bunda bu haqida batafsil o'rgatishim mumkin, lekin hozircha qisqagina tushuncha olib o'tamiz. Agar sizda qandaydir savol bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring.